Bugun shogirdlarimni bitiruvi bo'ldi. Xo'sh, bu qizlar bir oy ichida nimalarni bitirdi? Tikuvchilikni umuman bilmaydigan qizlar boshlang'ich bilimlarni olishdi. Ancha yillik tikuvchilar murakkab fasonlarni oson yo'l bilan bitishni o'rganishdi. Shu oy barcha zakazlarimni to'xtatib, bir oylik dastur bo'yicha shogirdlarimga dars o'tdim. Ikkita kemani ushlagan cho'kadi degan gap rost ekan. Zakaz tiksam o'qitish tizimim susaydi, o'qitsam klientlarim vaqtida tikib bermading deb norozi bo'lishdi. Men esa hunar o'rganib daromad qilmoqchi bo'lgan ayol qizlarimizni o'qitishni tanladim. Bir oila bo'ldik, tug'ilgan kunlarni nishonladik. Bir dasturxonda turli xil taomlar pishirib yedik. Eski dazmolim buzilgan edi, menga yangisidan sovg'a qilishdi. Oilada bo'ladigan kelishmovchiliklar ham bizda ham bo'lib turdi. Hamma sinovlardan eson-omon o'tib oldik. Umuman tikmagan qizlarimiz bitiruvga o'zlari uchun chiroyli ko'ylaklar tikishdi. Samarqandlik opam bitiruvga ancha tayyorgarlik ko'ruvdilar, lekin qatnasha olmadilar. Farzandlarining sog'liklari uchun Samarqandga qaytib ketishga majbur bo'ldilar. Bir oy biz uchun juda tez o'tib ketdi. Buni barchasi ajoyib edi. Hech narsa qilmay uyda o'tirgandan ko'ra. Ustoz bo'lib o'qitish mas'uliyati og'ir. Har xil xarakterli ayollarga moslashish, har qanday vaziyatlarda samimiylikni ushlab turish oson emas. Shogirdlarim hunarni zo'r o'rganib, ko'ylaklar tikib zakaz olishganini ko'rsam, barcha qiyinchiliklarimni unutib yana kuch yig'aman.